Mana telefon, men bitta do'konga borib kelay. Слушай, дай, пожалуйста, телефон позвонить. Ey, to'xta, mani telefon. Muhammad Amin, nima bo'ldi bolam? Nima bo'ldi? Bitta aka telefon o'g'irlab ketdi. Xo'p, bolam, o'ylama, hozir glazokdan ko'ramiz. Voy, xayriyatam, shu glazok ilovasini o'rnatgan ekanman. Kim ekan bu? Добрый. Здравствуйте. Извиняюсь, взял телефон вашего сына, он, наверное, меня неправильно понял. А, хорошо, спасибо. Вам Всего спасибо. доброго. На. Glazok ilovasida ikkita asosiy funksiya mavjud. Birinchisi atrofni kuzatish. Siz telefoningiz orqali ikkinchi telefonning kamerasiga ulanib, uning atrofida nima bo'layotganini ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi esa atrofni eshitish funksiyasi. Bu funksiya orqali ikkinchi telefon atrofidagi ovozlarni tinglash imkoniyati mavjud. Glazok, doimo yaqiningiz yonida bo'ling.